Assalomu alaykum. Bugun sizlarga kapalak deb nomlangan uzorni to'qib ko'rsatib bermoqchiman. Demak, spitsamga 27 ta petli terib oldim. Bundan 25 tasi gulimiz uchun, 2 tasi chetki petlamiz. Birinchi qator. Chetki petlamizni ko'chirib olamiz. İpimiz iş oldida 5 ta petlani orqa tarafidan kirib ko'chirib olamiz. Keyingi 5 ta petlamiz ort devorcha tomondan o'n qilib to'qiladi. İpimiz yana iş oldida yana 5 ta petlani ko'chirib olamiz. Keyingi 5 ta petlamiz o'n qilib to'qiladi. Oxirgi chetki petlamiz ters qilib to'qiladi. İkinci qatorimiz ikinci ve qolgan juft qatorlarning hammasi ters bilan to'qiladi. Üçüncü, beşinci, yettinci, dokuzuncu qatorlarımıza ham xuddi shu tarzda to'qiladi. Hozir üçüncü qatorini yana bir marta ko'rsatib beraman. Chetki petli ko'chirganimizdan keyin ipimizni iş oldida 5 ta petlani ko'chirib olamiz. Keyingi 5 ta petlamiz ort devorcha tomonda o'n qilib to'qiladi. Keyingi 5 ta petlamizni yana ko'chiramiz. O'ninchi qatorgacha xuddi shu tarzda to'qib qo'yamiz. Ya'ni bizda ko'chirilgan mana bu petlalarimiz 5 ta bo'lishi kerak. 11-chi qator. Chetki petlamizni ko'chirib olamiz. Keyingi 2 ta petlamizni ort devorcha tomonda o'n qilib to'qiymiz. Endi ko'chirilgan petlalarimizni eng birinchi tegidan hammasiga kirib o'n qilib ip bob chiqib shu ko'chirilgan petlalarimizni tegidan olib o'tamiz. Undan keyin bunu qo'yib yuboramiz.
Keyingi ikkita betlayamiz yana o'n qilib to'qiladi. İpimiz iş oldu da yana 5 ta betlayani ko'chirib olamiz. İkkita betla o'n qilib to'qiladi. Ko'chirilgan petlalarimizni tegidan kirib ipimizni o'ng to'qib ilib olib tegidan op chiqib keyin chap spitsadagi to'qilgan petlamizni qo'yib yuboramiz. İkkita petle o'n qilib to'qiladi. 5 ta petlani ko'chirib olamiz. Mana bitti. Kepeligimizden çürdük. Şimdi keyingi kepeligimiz bu tarafa geçişedi. On ikinci katorumuz hammasi ters petliler bilan to'qiladi. On üçüncü katar. Beşli petliyamızı ort devorcu tomonda o'n qilib to'qiymiz. Keyingi beşli petliyamız ip iş oldu da ko'chirib olinadi. Keyingi 5 ta petlamiz o'ng qilib to'qiladi. İpimiz ish oldida 5 ta petlani ko'chiramiz. On to'rtinchi qatorimiz ters petlalar bilan to'qiladi. Yana xuddi shu tarzda ko'chirilgan petlalarimizni 5 ta bo'lguncha to'qib olamiz. Mana ko'chirgan petlalarimiz 5 ta bo'ldi. Endi keyingi qatorimiz. Gulimizni yana bu tarafga tushiramiz. İpimiz iş oldu da 5 ta petlani ko'chirib olamiz. Keyingi 2 ta petlamiz o'ng qilib to'qiladi. Ko'chirgan petlalarimizni tegidan kirib keyingi petlamizdagi o'n qilib to'qib ip tagidan olib chiqamiz. Keyingi ikkita petli
yana 10 qilib to'qiladi. İpimiz iş oldu da 5 tepeklani ko'chirib olamiz. Xuddi shu tarzda davom etib to'qiladi. Bu uzorimizdan qalinroq ipdan to'qib, koftali, tonikali, yoki bo'lmasa jaket, sviter da juda ham chiroyli chiqadi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.